Ana KFC brendini ochadiganlar S-siga hushyor bo'lasizlar, siqib ketishi mumkin. Kirgiliga kelganmiz, 24 xil menyuni доставка qilib beraman deyishyapti. 25 minglik narsa olsangiz ham bonus qo'shib berishar ekan. Xohlasangiz 10 minglik narsani ham доставка qilsangiz bo'ladi. Menyuda 24 xil narsa bor ekan. Bundan tashqari мороженое miz ham bor, fast fooddan tashqari. KFCni zo'rlari shu yerda ekan. Kirgilida to'liq lokatsiyamiz 9 этажка ni oldida. Pelikan bozoridan shunday tevaroqqa chiqishingizga 9 этажка ni. Xullas, KFC time. Ikkinchi time deydi-yu, hozir menyuni ko'ramiz. Menyularimiz mana shu menyuda narsalar hammasi bor ekan. KFC, nuggets, ko'proq mana куриный narsalar и go'shtlarimiz ham bor. Shaurma, lavash hammasi. Bular ham non kabob доставка ga. Mana hot dog, gamburger, frilar, королевский. Короче, bitta kelasiz, maza qilib joyimizni ko'ryapsizlar. И tashqarida joylarni ham ko'ryapsizlar. Tashqari salqin hozir, ichkarida o'tirsangiz bo'ladi. Ertaga tashqariga chiqsa bo'ladigan holat. Pastda nomer qoldiryapmiz. Bemalol доставка qilishlar mumkin. Sog' bo'linglar.